Olimlarning aniqlashicha, soch ildizida qon aylanishining pasayishi yoki sirkulyatsiyasining buzilishidan sochlar to'kilar ekan. Soch va soqol o'stiradigan vositalar sochlarning ildizida qon aylanishini yaxshilar va buning hisobiga sochlar qayta o'sib chiqishi kuzatiladi. Qachonki original vositalardan foydalansangiz, 100% sifatli va original soch va soqol o'stiradigan vositalarni bir necha yillik tajribaga ega Bek Savdo internet magazinidan sotib olishingiz mumkin. Vodiy abonachilari uchun 10% chegirma va Rossiya bo'ylab bepul dostavkasi mavjud. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma bering va ishonchli mahsulotlardan foydalaning. Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning UFC shaydolari. Ish va o'qishlar bilan xormay, charchamay yuribsizlarmi? Sovuq kunlarda qalbingizni qizitadigan qaynoq xabarlar bilan Vodiy TV kanali yana xonadoningiz mehmoni. Oldindan aytib qo'yay, bugungi xabarimiz miyani portlatib yuboradi. Qirol Conor McGregorning haqiqiy fanatlarini ekran qarshisiga chorlab qolaman. Demak, boshladik. Sobiq UFC'ning ikki vazn chempioni irlandiyalik Conor McGregor Dustin Poirier'ga qarshi jangga rozilik berdi. Jang qaysi kunda o'tkazilishi ham ma'lum bo'ldi. Shular haqida to'liq ma'lumotni ushbu rolikda bilib olasiz. Habib Geji bilan Conor esa Dustin Poirier bilan jang o'tkazishini eshitgan omadsiz Tony Ferguson g'azablandi. Shu va boshqa qiziqarli yangiliklarni bugungi rolikda tomosha qilasiz. Shunday ekan do'stlar, keling roligimizni boshlasak. Sobiq o'rta vazn chempioni kanadalik George St. Pierre o'rta vazn chempioni Habib Nurmagomedovga qarshi jang qilishga tayyor. Faqatgina bir shart bilan. Bilasizmi, men anchadan beri vazn tashlamadim. Shu sababli ham yengil vaznda jang qilish mening harakatlarimga yomon ta'sir ko'rsatishi mumkin. Habib jang qilmagan vaqtida mendan ham katta bo'lishini hamma biladi. Uning hayotidagi og'irligi 200 funt bo'ladi. Men o'rta vaznda jang qilishimga qaramasdan hech qachon bunday og'ir bo'lmaganman. Hech qachon yengil vaznda jang qilmaganman. O'zingiz o'ylab ko'ring. Agar UFC jangimizni tashkil etish niyati bo'lsa, har ikkimiz uchun ham o'rta bo'lgan vaznni tanlashimiz kerak. Shundagina bizning to'qnashuv sodir bo'lishi mumkin. Lekin shuni bilingki, men yengil vaznda oktagonga ko'tarilmayman. Habib Nurmagomedov sayyoramizning ayni vaqtdagi eng kuchli jangchisi. Buni tan olaman. Habib har doim 70 kg vaznda janglarni o'tkazadi. Lekin uning oddiy kundagi og'irligi menikidan og'ir. U hali yosh va qiyinchiliksiz vazn tashlashi mumkin. Men esa hech qachon vazn tashlashga qattiq e'tibor bermaganman. Iloji boricha jang vaznida yurishga harakat qilaman. UFC jangchisi Leon Edwards Hamza Chimaevga qarshi jang qilishga rozilik bermadi. Sabab Chimaevning to'plarga qarshi jang qilmaganidadir. Chimaev yarim o'rta vaznda faqatgina bitta jang o'tkazdi, to'g'rimi? Uning bu jangidan nimadir olish qiyin. U meni jangga chorlabdi, lekin men bu chorlovga umuman e'tibor ham bermadim. U hech bo'lmasa top 25 dagi jangchilardan birini mag'lub etsin, keyin bizga qarshi jang qiladi. Men UFC'ning bu harakatlaridan hayratdaman. Jangchilar iloji boricha kamtar bo'lish kerak. Eslatib o'tamiz, avvalroq Steven Thompson ham shunday sabab bilan Hamzatga qarshi jang qilishdan bosh tortgandi. Shvetsiyalik UFC jangchisi Hamza Chimaev esa Dana White'dan tezroq raqib topib berishini so'radi. Dana, menga kimga va qachon jang qilishning ahamiyati yo'q. O'rta vazn yoki yarim o'rta vazn, istalgan jangchini ber. Natija esa o'sha bo'ladi. Istalgan jangchiga qarshi oktagonga ko'tarilishga tayyorman. Buni hamma biladi. Men seni ishingni qiyinlashtirayotganim uchun uzr so'rayman. Eng qiziqarlisi, Hamza Chimaev top 15 talikdagi jangchilarga qarshi jang qilmoqchi. Biroq hech kim uning chorlovini qabul qilmadi. Biz esa davom etamiz va bugunning eng asosiy mavzusi haqida suhbatlashamiz. UFC'ning ikki vazn toifasida sobiq jahon chempioni Conor McGregor o'rta vazn jangchisi Dustin Poirier'ga qarshi jangga rasman, yana bir bor takrorlayman, rasman rozilik berdi va jangni shu yil oxiriga qadar o'tkazishni rejalashtirmoqda. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Salom Dustin, senga bir xabarni yetkazmoqchiman. Men bugun UFC'ning senga qarshi taklif qilishgan jangini rasman qabul qildim. Men bu jangni 2020 yilda o'tkazishni xohlayman. Jangni 21 noyabr kuni o'tkazishga tayyorman. Aytgancha, jang qaysi kuni bo'lishidan qat'iy nazar, men sening nochorlarga yordam beruvchi fondingga 500 ming AQSh dollari xayriya qilaman. Conor yozgan bu Twitterdan so'ng Dustin Poirier ko'p o'ylab o'tirmay Conorga javob qaytardi. Qo'yil erkak, sen juda yaxshi insonsan. Sen beradigan xayriya pullariga shahar chetiga boks va MMA akademiyasini barpo etamiz.
o'sha yillarda men va Daniel Karmeyevni bulg'aganmiz. Biz quradigan akademiyada sharoiti og'ir bo'lgan bolalar sport bilan shug'ullanib, chempion bo'lib yetishadi. Men dunyoga faqat yaxshilik qilish uchun kelganman. Jang qilishimdan maqsadim ham shunda. Janglardan tushgan barcha va barcha pullar nochorlarga yordam berish fondiga ketadi. Konorning hadiyasi ko'plab qiynalgan va nochorlarning baxtli hayot kechirishi uchun sarflanadi. Men jangga rozi bo'ldim, Konor ham rozi bo'ldi. Fanatlar bizning to'qnashuvimizni ko'rishni xohlashmoqda. UFC, kel bu jangni tashkil etamiz. Dostlar, Konor va Dustin Poirier qarama-qarshilik haqida qanday fikrdasizlar? Kimning imkoniyatlari yuqori? Konor nima uchun aynan Dustin Poirier bilan jang qilishga rozi bo'ldi? O'ylashim bo'yicha Tony Ferguson bilan hech kim jang qilgisi yo'q. Bu yangilikni eshitgan Tony Ferguson quyidagi fikrlarini bildirdi. Ha, mana buni pulga sotilish desa bo'ladi. Xalqaro terroristdan pul olyapsanmi, Dustin? Juda yaxshi yigitcha. UFC'da biznes muhim degan gaplarni orqangga tiqib ol. Bularni barchasi mendan uzoqroqda bo'lish uchun, qochib yurish uchun o'ylab topilgan o'yin xolos. Pullarni olginda bu yerdan sur. Dustin, shuni bilib ol. Sen soxta jangchisan. Habibga kelsak, men hech kimni kutmayman. Habib nafaqaga ketib qolishi mumkin. Ketaversin. Agar jang bo'lsa men tayyorman, ammo uni kutmayman. Istalgan ishini qilaversin. Bellator sobiq chempioni, endilikda UFC jangchisi Michael Chandler Tony Fergusonga qarshi jang qilishga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Agar Habib Geji hamda Conor va Poirier o'rtasida jang tashkil etiladigan bo'lsa, menga Tony Ferguson qoladi. Unga qarshi jang qilishga qarshi emasman. Eslatib o'tamiz, Chandler Habib va Geji jangi uchun zaxira varianti hisoblanadi. Ya'ni qaysidir jangchi bahsga tayyor bo'lmasa, uning o'rniga Chandler oktagonga ko'tariladi. Do'stlar, Tony Ferguson Habib bilan uchrashishdan oldin kimga qarshi jang qilgani ma'qul? Variantlaringizni video ostidagi kommentariyaga yozib qo'ying. 24-oktyabr Habib va Geji janglardan yaxshigina soqqa qilib olish mumkin. Buning uchun kommentariyadagi omad silkasiga kirib ro'yxatdan o'ting va o'zingiz muxlislik qiladigan jangchining g'alabasidan yaxshigina pul ishlab oling. Promokod Vodiy TV. Do'stlar, Vodiy MMA deb nomlangan Telegram kanalimizda har bir UFC turnirlarida bo'lib o'tgan janglarning videolarini joylab bormoqdamiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, har kunlik MMA va UFC yangiliklarini birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Sizlar bilan Vodiy TV kanali bo'ldi. Har doimgidek oshigan yog'likkina qo'llaringiz bilan bomba like bosib qo'ying. Telegramda ko'rishguncha.